Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun biz Talent Show'ning yangi yil sonida ishtirok etib turibmiz. Singlim Dilhayoni ijrosidan juda ham xursand bo'ldim, zavq oldim. O'ylaymanki, nafaqat men, balki butun yurtdoshlarimizga ma'qul keldi. Menga yoqdi. Endi bu yog'ini Dilhayodan eshitamiz. Men kelganingiz, to'g'risi o'zim shok bo'ldim kelganingizga. Birinchi Ulsana papa ketib qoldi deganiga g'alati bo'lib qolganda men sizni ko'rib juda mazza qildim. Rahmat. Rahmat kelganingiz uchun. Bayram muborak bo'lsin sizlarga.